Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan yana Tangi Rusanjar. Demak, bugun biz ajoyib bir programma haqida gap olib boramiz. Demak, programmani ustanovka qilishimdan oldin, iltimos, mana bu yerga qarang. Mana bu tepadagi chiziqga. Yodingizda qolsin, bu albatta programma ustanovka bo'lgandan keyin bu yerga bir narsa bo'ladi. Programmani aynan kerakli tomoni shunda. Demak, mana bu ssilkadan ko'chirib olamiz videoni, albatta bu ssilka videoni tagida bo'ladi. Uzr, videoni debman, programmani. Demak, skachat. Rabochiy stolga skachat qilamiz. Demak, skachat qildik. Endi buni izvilichenie qilamiz. Programma nomi Colver. Demak, ustanovka qilamiz endi. Dali qilishamiz. Ustanovka bo'ldi, ko'rib turganingizdek programma. Endi e'tiboringiz tortadigan narsa mana bu albatta chiziq. Bu yerdan o'sha moy kompyuterga kiramiz. Xo'sh, bu yerda nima o'zgardi? Ko'rib turganingizdek, bizning kompyuterimiz kak browserga o'xshab qoldi. Ya'ni Google Chrome yoki bir Mozilla Firefox yoki shunga o'xshash programmalarga. Bu narsa bizga nimaga kerak? Masalan, aytaylik, bizga mana bu papka lokalisidan bironta bir joy kerak va biz bunga ko'pincha kirib turamiz. Masalan, Google. Mana bu yerga biz ko'pincha kirib turamiz. Xo'sh, endi bu yerga tezda kirish uchun nima qilamiz? Bu yerga tezda kirish uchun mana bu yerdan copyright address tekstda yoki copyright address qilamiz. Va tepaga dovavit straничка qilamiz. Сохранить. Va endi bu yerdan chiqib ketamiz. Ko'rib turganingizdek, endi bu yerga bu papkadan esni qidirib kirmaymiz, shunchaki mana bu yerga bossamiz va biz yana bir shu papkada paydo bo'lib qolamiz. Yoki aytaylik, mana bu yerda papka bor. Biz esa biror bir videoga kirishimiz kerak. Mana bu yerga chasta kirib turamiz, ya'ni balki muzikalar turgandir, balki boshqa narsa. Bu yerdan ham shunchaki copyright address yoki copyright address tepaga esa davavit straничка. Сохранить. Endi ko'rib turganingizdek, bu straничкаga darrov kiramiz. Masalan, aytaylik, mana bu yerda kompyuterimiz, videolar va mana bu yerda bizning videolarimiz saqlanadi. Bu yerda ham bemalol copyright address va tepaga qo'shib qo'yib davavit straничка qilsak, сохранить va любой joydan kirishimiz mumkin. Masalan, biz hozir pusk bosib, bu yerdan kompyuter bosib videoga kirmaymiz-da, xohlagan bir papkani ochamiz va obraz video. Ko'rib turganingizdek video. Endi masalan muzikalar. Bizga masalan mana bu muzikalarga har doim eshitib turadigan muzikalarimiz. Bularni ham saqlab qo'yamiz. Copyright address tepaga esa davavit straничка сохранить. Mana endi любой papkadan o'sha muzikamizga kirib ketamiz. Masalan, bu yerga kirdim. Menga esa tezda o'sha muzikalar eshitgim kelib qoldi. Shunchaki obraz muzika va xohlagan muzikani pajalista qo'yib eshitishingiz mumkin. Albatta, bu programmani nimaga kerakligini tushunib olinglar menimcha. Aytib o'tganimdek, ko'pincha papkalar, ya'ni papkalarda juda bir uzoq saqlab o'tirmaslik. Masalan, aytaylik, siz har doim dokumentingizga mana bunaqa ko'p papka turadi va siz ko'pincha bironta bir papkaga kirishingiz to'g'ri kelib qoladi. Masalan, mana bu yerga kirishim har doim menga kerak. Albatta, bu yerda men copyright address qo'yaman va bu yerga davavit straничка qo'yaman. Любой время, любой joyda, masalan, kompyuterda masalan, bironta bir video ko'rib o'tirgan joyingizda, bironta bir kino ko'rib o'tirgan joyingizda, masalan, biror nima kerak bo'lsa, shunda papkaga bossak, ana shu joyga tushaveramiz. Menimcha bu programma sizlarga juda ham kerakli bo'ldi deb o'ylayman. Xayr, keyingi videoroqlarda uchrashguncha sog' bo'ling.